Afg'oniston o'zbeklarining til tarixi haqida gapiradigan bo'lsak, buni O'zbekiston o'zbeklarining til tarixi bilan hech qanday deylik bir farqi tarixan bo'lmagan. Ammo bir narsani inobatga olishimiz kerak. O'zbekistondan keyin dunyoda eng ko'p o'zbek yashaydigan o'lka bu Afg'oniston. Ya'ni o'tmishda O'rta Osiyo va Afg'oniston o'rtasida hech qanaqa chegara bo'lmaganligi tufayli bu xalqlar birga yashagan shu hududlarda. Shuning uchun bularni tarixi ham, tili ham, an'analari ham, urf-odatlari ham mushtarak bo'lgan. Turli davrlarda mana shu o'rtadagi siyosiy chegara o'rnatilgandan keyin O'zbekistonda til boshqa tillar ta'siri ostiga tushib qolgan. Afg'onistondagi hokim tillar ta'siriga tushib qolgan. Endi domla, mana o'zingiz ham aytyapsiz, tarixan O'zbekiston o'zbekchasi bilan Afg'oniston o'zbekchasi hech qanday farqi bo'lmagan. Til deyarli bir xil bo'lgan. Keyinchalik ijtimoiy, siyosiy o'zgarishlar ta'sirida va mamlakatdagi hokim tillar ta'sirida ya'ni o'zgarishlarga yuz tutgan. Masalan, O'zbekistonda rus tilining ta'siri, Afg'onistonda fors tilining ta'sirini ko'rishimiz mumkin. Shunday emasmi? Mana masalan, qarang, Navoiy borib Herotda tug'ilgan, o'sha yerda ijod etgan, o'sha yerda deylik, yashagan, o'sha yerda vafot etgan va shunga o'xshagan, mana Lutfiyni oladigan bo'lsak, yo undan keyingi deylik avlodni oladigan bo'lsak ham Afg'onistonda xuddi deylik mana shu O'zbekistondagi o'zbeklarni tili tarixi bilan ayni tarixga ega. Endi turli davrlarda mana shu o'rtadagi siyosiy chegara o'rnatilgandan keyin eng achinarlisi shundaki, masalan, Navoiy va Boburlardan keyin Afg'onistonda o'zbek tilida maktab, madrasalar bo'lmagan. Uning uchun o'zbek tili O'zbekistonga nisbatan Afg'onistonda ancha zaiflashib va ancha o'zini o'sha grammatik strukturasini qo'ldan bergan. Endi bugunda afg'on o'zbek tilini me'yorlashtirilgan, ya'ni bir qolipga solingan shakli bormi va bu qanday aniqlanadi? Afsuski, Afg'onistonda hozirga qadar na tilni me'yoriy jihati ko'rib chiqilgan va na yozuvni. Na Afg'onistondagi o'zbeklarning tilida deylik bir me'yor vujudga kelgan va na yozuvida. Ammo o'zbek tili dunyoning qayerida o'zbek bo'lmasin, ular uchun deylik grammatik nuqtai nazardan bir xil bo'lishi kerak va kerakligi deylik, chunki til bir xil bo'lganligi uchun insonlar dunyoning har tomonida yashashidan qat'iy nazar ularning tilini grammatikasi bir tur bo'lishi kerak. Ammo turli lahjalarda, turli deylik shevalarda ular gaplashishi mumkin. So'zlar leksikologiyasi deylik farq qilishi mumkin, katta farq qilishi mumkin. Ammo gap tuzilishida deylik ega kesim, aniqlovchi, to'ldiruvchi hammasi deylik me'yoriy shaklda ishlangan grammatikaga tayanilishi kerak. Masalan, bir til uchun biz ikkita grammatika yaratishga avvalo haqqimiz yo'q va deylik ikkita grammatika yaratadigan bo'lsak, deylik ikki til bo'lib qoladi bu. Buni nazarda tutishimiz kerak. Afg'onistonda qarang, Navoiy asarlarini Navoiy zamonida va undan keyingi asrlarda O'zbekiston, hozirgi O'zbekiston hududida ham, Afg'oniston hududida ham hamma bir tur o'qigan va bir tur tushungan. Yo masalan qarang, mana shu jadidlar davridagi jadidlarni o'sha alifboni isloq qilgandan keyingi harakatlari O'zbekiston va O'rta Osiyodagi butun xalqlar uchun
birdek o'qishga o'sha nima bo'lgan o'sha shaklda tuzalgan o'sha birdek o'qishga arzigulik deylik bir yozuv bo'lgan. Biz ham masalan hozir Afg'oniston bilan O'zbekiston o'zbek tili o'rtasidagi katta fosila farq faqat alifboda. Alifboda va hokim tillarning ta'siri natijasida leksikologiyadagi deylik o'sha ayriliklar, judoliklar boshqa deylik nima yo'q, farq yo'q. Endi Afg'onistonda nega hozirga qadar alifboda ham yo deylik o'sha tilda ham bir adabiy me'yoriy til vujudga kelmagan? Chunki Afg'onistonda birinchidan bu sohada yetarli kadr bo'lmagan, yetarli mutaxassislarimiz bo'lmagan. Ikkinchi tomondan deylik, bunday bir narsani vujudga keltirish uchun davlat tomonidan himoya qilinishi kerak. Til bilasiz, til bu siyosat degani. Tilni deylik hokimiyat himoya qilmasa, o'sha kuchli deylik, ham ma'naviy, ham moddiy tomondan bu himoya bo'lmasa, til hech yerdan na rivojlanadi va nada deylik sayqal topadi. Endi mana so'zlashuvda gapirmoq fe'li ba'zida gapladim shaklda ishlatilishiga guvoh bo'lamiz. Da kelishi qo'shimchasi o'rniga ga, masalan, nazarimda emas, nazarimga shaklda aytilishi va yo keraksiz yerga qo'llanishi, masalan, faoliyat boshladi emas, faoliyatga boshladi tarzda aytilishi quloqqa chalinadi. Bu nimani ta'siri deb o'ylaysiz? Boya aytganimdek, bir tilda ikkita grammatikasi bo'lmaydi, ya'ni bir til deylik yagona bir grammatikaga ega bo'lishi kerak. Deylik so'zlarni deylik gapda o'rinlari munosib joyga qo'yilishi uchun. Masalan, siz aytadigan o'sha kelishikdagi farqlar O'zbekistonda ham bor. O'zbekistonda ham deylik turli rayonlarida dan o'rniga ga ishlatadilar. Ammo bu degani bu adabiy til Afg'onistonda yani dani o'rniga ga qabul etildi degani emas. Faqat shevalarda bor, bu narsa bor. Ammo biz agar deylik Afg'onistonda jo'nalish kelishigini o'rinpayt kelishigi o'rniga ishlatadigan bo'lsak, qo'llanadigan bo'lsak va asarlarimizda, yozuvlarimizda shuni o'zlashtirib deylik bir normaga, me'yorga aylantiradigan bo'lsak, biz juda katta manbadan, juda katta deylik adabiyotdan, O'zbekistondagi yozuvlardan foydalanishga qiynalib qolamiz. Yoshlarimiz deylik o'zi aslida bunday olib qaraganda Afg'onistondagi yo dunyoning boshqa yerdagi o'zbeklari uchun ham katta adabiy manba, xazina bu O'zbekiston hisoblanadi. Tamom adabiyotlar mana shu yerda deylik baribir kirilda yozilgan bo'lsa ham yo bo'lmasa eski o'zbek yozuvida yozilgan bo'lsa ham yoki deylik hozirgi lotin yozuvida yozilgan bo'lsa ham hammasi o'zbek tilida yozilgan bular. Hozirgi siz aytadigan farqlar faqat ga bilan da emas. Mana masalan deylik kishilik olmoshlarini o'sha birlik shaxs ko'plik holatini olib qaraydigan bo'lsak ham Afg'onistonni turli viloyatlarida shu turlicha deylik ishlatiladi. Masalan, Toshkent shevasiga yaqin Afg'onistonni Antxoy tumani kelamiz yo biz boramiz demaydi, adabiy tilda emas, adabiy tilda deylik boramiz, kelamiz deyish kerak. Biz boravuz, kelavuz, qilavuz o'z ishlatadi. Xo'p, Toshkent shevasidek. Endi bu yoqqa maymanaga o'tadigan bo'lsak, maymana deylik xuddi o'sha kishilik olmoshini ko'plik birinchi shaxsiga deylik qo'shimcha sifatida biz deb qo'shadi. Borabiz, kelabiz, yurabiz, ichabiz deb. Endi bu yoqqa taxorga o'tadigan bo'lsak, taxorda aynan O'zbekistondagi adabiy tilda ishlatiladigan boramiz, kelamiz
yozamiz, o'qiymiz, hammasi miz ishlatiladi. Mana men hozir bitta gap o'qiyman o'zbek tilida. Buni qarang, buni necha protsenti siz o'zbekcha deb o'ylaysiz? Men vazorat ziroat va obiyorining tuxumhoy bazri shuday islohida bazrisini tavzi qilib keldim deydi. Buni o'zbek tushunmaydi. Afg'oniston o'zbeklari tushunadi. Ya'ni men deydi, o'sha qishloq xo'jalik vazirligini isloq qilingan donlarini deylik tarqatib keldim deydi. Masalan, men difo qilaman sendan deydi. Ya'ni senni difo ham, himoya ham ikkalasi ham arabcha so'z. Yo men sendan difo qilaman, yo difomga seni chaqiraman, seni himoyamga chaqiraman, sendan himoya qilaman degan ma'noda ishlatadilar. Asosan juda ko'p deylik jo'nalish bilan o'rin payt kelishiga qo'shimchalarini Maymana, Saripul, Shubirg'on mana shu shaharlardagi yashovchi o'zbeklar ishlatadi. Ya'ni noto'g'ri qo'llaydi, shuni o'rinsiz ishlatadi. Dani o'rniga gani. Taxxor zaminda ham, Tolqon bu yerda bu tomonlarda ham deylik, dani o'rniga ishlatiladi. Ammo bular deylik, faqat xalq og'zida ishlatiladi. Endi Afg'onistonda me'yoriy til bo'lmaganligi uchun, adabiy til bo'lmaganligi uchun hozir yozuvda ham shu narsalarni kuzatishimiz mumkin, nafaqat og'zaki nutqda. Demak, biz mana shu uchta ko'rinishdagi deylik tafovutlarni bartaraf qilish uchun ham O'zbekistondagi adabiy tilga tayanishimiz shart deb bilaman. Ya'ni shu O'zbekistondagi o'zbek tili qoidalari dunyoning har bir burchagida yashaydigan o'zbeklar uchun, xususan Afg'onistondagi o'zbeklar uchun ham dasturul amal bo'lishi kerak demoqchisiz. Men nafaqat deylik shu O'zbekistondagi o'zbek tilini grammatikasi butun dunyo o'zbeklari tilini yagona grammatikasi bo'lsin degan fikrga qo'shilaman. Ammo bu bo'lishi shart va boshqa buni deylik boshqa yo'li ham yo'q. Masalan, Amerika Qo'shma Shtatlarini qaysi bir shtatida deylik 100 mingta o'zbek yashaydigan bo'lsa, o'sha 100 mingta o'zbek dunyoni turli o'lkalardan borib o'sha yerga joylashgan bo'lsa, ularning tilini grammatikasi aynan masalan hozirgi O'zbekistondagi o'zbek tilini grammatikasi bo'lishi kerak. Bu nafaqat o'zbeklar uchun shunday, butun dunyo xalqlari deylik aynan shu yo'ldan boryapti. Biz ham deylik tilimizni himoya qiladigan bo'lsak, tilimizni sevadigan bo'lsak, tilimizni rivojiga deylik hissa qo'shadigan bo'lsak, yo bo'lmasa shu tilimizni tarixini hammamiz birday qabul qiladigan bo'lsak, albatta mana shu yo'ldan borishga to'g'ri keladi. To'g'ri, alifbomiz deylik turlicha bo'lsa ham, shevalarimiz, lahjalarimiz turlicha bo'lsa ham, bizni adabiy tilimiz yagona bo'lishi kerak. Bu adabiy tilga deylik biz erishish uchun O'zbekistonda 100 yillik tarixga, undan ko'proq tarixga ega mana shu tilni deylik grammatikasini qo'llashga to'g'ri keladi. Va bu tayyorgina deylik bizga pishirilib qo'yilgan osh. Buni uchun yangidan deylik biz mana Afg'oniston misolida oladigan bo'lsak, Afg'onistonning 14 ta viloyatida ayrim ma'lumotlarda 8 million, 9 million yo 7 million yo hatto 10 million o'zbek bor yashaydi degan ma'lumotlar ko'zga tashlanadi. Bu 10 million insonni tilini qaytadan shevalarini o'rganib, bular uchun yangi bir deylik grammatika, yangi adabiy til siz yaratadigan bo'lsangiz, siz nafaqat o'zingizni katta bir qofiladan, ya'ni katta bir deylik jamoadan o'zbekni deylik katta bir qismidan o'zingizni ajratib, kesib, uzib qo'yasiz va o'sha Afg'onistonda siz o'sha ishni olib borishga ham deylik yetarli sharoit va
moddiy ma'naviy imkoniyat ham topolmaymiz. Endi ma'lumki, jumhuriyat davrida o'zbek tili o'z maqomiga ega edi va til rivoji uchun muayyan sa'y-harakatlar yo'lga qo'yilgan edi. Hozirgi vaziyatni qanday baholaysiz? Hozirgi vaziyatdan kelib chiqib, Afg'onistonda o'zbek tilining istiqbollarini qanday ko'rasiz? O'tgan 20 yil davomida Afg'onistonda o'zbek tili baribir deylik o'sha qoniqarli darajada biror ijobiy pag'onalarga ko'tarilgan bo'lsa yo bo'lmasa-da uni kelajakidan deylik tashvish yo'q edi. Mana masalan misol qilib aytadigan bo'lsam, siz deylik bitta bir yarim metr suv bor ariqdan nari tomonga o'tib yana qaytib kelishingizga ishonchingiz bor edi. Hozir o'sha yarim metr suv emas, hozir bir daryo bo'lgan. Bir amallab u tomonga o'tsangiz, bu tomonga o'tishni o'ylab qolasiz. O'ta olamanmi yo suvga oqib ketamanmi degan ma'noda. Mana shu nuqtai nazardan olib qaraganda hozir ham Afg'onistonda o'sha 8 ta oliy bilim dargohlarida, yurtlarida deylik, o'sha yerda o'zbek til adabiyoti bo'limlari bor, ishlab turibdi. O'sha jumhuriyat paytida jami bo'lib deylik 970 ta maktabda o'zbek tilida dars o'tilgan. Bu degani nima? Faqat o'zbek tili o'tilgan. O'zbek maktabi bo'lmagan. 970 ta maktabda ona tilidan, ya'ni o'zbek tilidan dars o'tilgan. U ham bilasizmi, xuddi 6-chi barmoq kabi eng oxirgi para bo'lgan, o'sha oxirgi dars soati bo'lgan, unga ham o'zbek bolalari darsga kirishga majburan kiritilgan va o'zbek bo'lmaganlar ixtiyoriy ravishda bo'lgan. Bu mana eng oz maktab, masalan 9 ta maktabda Badaxshonda shunday o'zbek tili o'tilgan bo'lsa, eng ko'pi 450 ta Foryob viloyatida maktablarda o'tilgan. Ammo shu maktablar hozir ham bor. Yo'q emas. Hozir ham deylik, istagan o'sha o'quvchilar borib o'zbek tili o'rganadi o'sha yerda. Ammo ertangi kuni men shu fanni ham deylik, shu o'quvchi yo talabani ham ertangi kunini hech kim deylik kafolat eta olmaydi. Aslida ertangi kunni bunday olib qaraganda hech kim kafolat eta olmaydi. Ammo qandaydir deylik bir qonun kafolat etishi kerak. O'sha qonun yo'q. Hozir til to'g'risida Afg'onistonda yangi ishlab chiqilgan qonun yo'q va kuchga kirmagan. Buni uchun deylik, biz Afg'onistonda o'zbek tilini kelajagi nima bo'ladi degan savolga deylik, hozircha o'sha qonundan keyin javob berishga to'g'ri keladi. Til to'g'risida qonun chiqarilsa. Mana Afg'onistonda o'zbek tilida kitoblar nashr etilyapti. Oz bo'lsa ham nashr etilyapti. Va shularni taqdimot marosimi o'tkazilyapti. Hech qanaqa qarshilik yo'q. Sherxonlik davralari uyushtirilyapti. Hech qanaqa qarshilik yo'q. O'zbek tili bayrami juda keng shaklda rasman davlat tomonidan bo'lmasa ham xalq tomonidan nishonlanyapti. Umuman qarshilik yo'q. Yo bo'lmasa deylik, o'sha shaxsiyatlarimizni, tarixiy shaxsiyatlarimizni tug'ilgan yo vafot etgan kunlari nishonlanyapti. Umuman rasman qarshilik yo'q. Ammo bu degani, ha, o'zbek tili Afg'onistonda gullab yashnab ketadi degan fikrga ham olib kelmaydi odamni.
Ama ertaga o'zbek tili Afg'onistonda yo'q bo'lib ketadi degan fikrga ham olib kelmaydi. Chunki qarang, Navoiydan keyin Afg'onistonda masalan 19-asr deylik, hatto 20-asrning boshlari ham o'zbek tiliga bo'lgan munosabat juda og'ir va juda ham deylik, musibatli munosabatlar bo'lgan. Ammo shunda ham xalq tilini yo'qotmagan. Xalq tilini deylik, o'z ko'ksida, o'z deylik yuragida, qalbida saqlab kelgan. Bu tilni deylik to bir guruh namoyandasi, vakili bir hududda yashar ekan, u til yo'qolmaydi. U til mavjud bo'ladi. Ammo biz o'tgan 20 yildagi zahmatlarimizni hammasini barbod etamizmi degan tashvish xalqda bo'lishi mumkin. Chunki o'tgan 20 yil o'sha jumhuriyat davrida o'zbek tili sohasida deylik juda ham tarixda misli ko'rilmagan ishlar bo'ldi. Mana shu jumladan qarang, Afg'oniston Vazirlar Mahkamasi tomonidan 29-chi mezon Afg'oniston kalendari bilan aytadigan bo'lsak, yo 21 oktyabr rasman o'zbek tili bayram kuni deb tasdiqlandi. Yo bo'lmasa, deylik, o'zbek tili milliy qomusi degan lug'at yaratishga ruxsat berildi. Ammo ming afsuski bu amalga oshmadi, chala qoldi. O'sha o'tgan deylik davrda 576 unvon kitob deylik nashr etildi o'zbek tilida. Bu Afg'oniston tarixida bo'lmagan bu narsa. Deylik bizni yuzlab o'zbek tilida magistraturani O'zbekistonda tamomlagan nimalarimiz, muhassillarimiz yetishib chiqdi. Doktorantura qilgan deylik o'nlab insonlarimiz mavjud, hozir bor. Ammo hozirgi Afg'onistondagi sharoit deylik nafaqat til sohasida, boshqa sohalarda, masalan, maktablar sohasida ham, yo deylik iqtisod sohasida ham, yo fan ijtimoiyot sohasida ham, hamma sohalarda ham deylik hozir qandaydir bir o'sha bo'shliqqa tushib qolgandek bo'lib ko'rinadi. Buni biz deylik zamon ko'rsatadi. Albatta deylik noumid bo'lmaslik kerak, tilni ravoji u tilda gapiradiganlarning qo'lida. Bular deylik istasa har qanday mashaqqatdan ham deylik tilni eson-omon chiqarib olishga qodir bo'ladi. Bu xalq kuchidir. Ma'lum, o'zingiz ham aytyapsiz, Afg'onistondagi afg'on o'zbeklari yozuvni qo'llashadi va arab yozuvida savod chiqarishadi. O'zbekistonda lotin va kiril alifbosi amalda. Bu narsa tilning rivoji uchun yoki mushtaraklik uchun qanchalik ijobiy yoki salbiy ta'sirlarga ega bo'lishi mumkin? Til deylik, bir til bir nechta yozuvga ega bo'lishi bu tarixan siz bizga ma'lum. Chunki o'sha yashaydigan hududdagi alifbo yo siyosat deylik uni yozuvini o'zgartirishi tabiiy hol. Mana masalan deylik O'zbekistonda hozirga qadar deylik 3 marta alifbo o'zgargan, deylik 3ta davrni taqozosiga ko'ra. Afg'onistonda hokim til pashto dari til bo'lganligi uchun ularni alifbosi deylik fors arab alifbosi bo'lganligi uchun u yerdagi nafaqat o'zbeklar va u yerda yashaydigan o'sha tillari asosiy qonunda rasman tan olingan, masalan o'zbek, turkman, baluch, pashto
نورستانی، پامیری و پشتو، دری تلرنه همسنه علب باسه دیلیک عرب فارس تل یازوگه اساس لنگن. ایرم دیلیک اوش حرفلر تل تقاضاسی گوره اونده اوزگر ترلگم بولد باشکسته دیلیک اوش اساسی عرب علب باسه اساس دیگه حرفلر. Endi buni hal qilish uchun masalan Afg'onistonda na tuzum, na siyosat va na sharoit deylik bu alibboni o'zgartirishga imkon bermaydi, chunki hokim tillarning alibbosi xuddi shunday. Undan tashqari bu alibbo عرب علب باسو بوگلدگی اونچون هم و افغانستاندگی دیلک حاکمیت یا افغانستان اوز بر اسلامی امارات بوگلدگی اونچون هم دیلک بو قرآن علب باسی حساب لنده اونو اونچون بونو دیلک باشقه علب باگه اوزگرترش آسان ایش ایمست. اما qanday qilib deylik ikki alibbodagi xalq bir birini o'sha adabiyotdan foydalanishi mumkin, bunday bir nima bor? Masalan O'zbekistonda hozir o'sha eski 1000 yillik qo'lyozmalardan foydalanish uchun butun deylik universitetlarda dars o'tilyapti, talabalar yetishib chiqyapti, mutaxassislar bor hozir. Deylik bitta inson bir nechta tilni va bir nechta alibboni deylik bemalol o'rganishi mumkin ekan. Man o'z tajribamdan kelib chiqib aytsam, shu sharoit taqozosi bilan man bir nechta tilni o'rganishga kamida 3ta alibboni deylik bemalol o'qib va yozishga deylik ulgurdim, qilsa bo'lar ekan. Ya'ni qarang, masalan aytadilarki yaponliklar oddiy universitetga kirib o'qish, ya'ni talaba bo'lish darajasiga qadar deylik kamida 3-3,5 ming belgini o'rganishi kerak ekan. Harfi endi ular belgida har qaysi bir shakl. Demak biz 30-32 ta yo 29 ta deylik ikkinchi alibboni o'rganolmaymizmi? Istasak o'rganamiz. Mana shunday nimam bor, fikrim bor edi juda ko'pchilikka. Agar biz O'zbekistondagi o'zbek lotin alibbosini o'rganadigan bo'lsak, majoziy dunyoda bir birimiz bilan shu, chunki baribir ingliz alibbosini bilamiz-ku, shu alibboda o'zbek tilida yozaylik. Mana siz deylik o'zingizni o'sha butun tilingizdagi tovushlarni arab alibbosida ifoda etolmayotganligingizni deylik bartaraf etish uchun marhamat bemalol lotin alibbosida yozing, inglizcha alibboda, ingliz tili alibbosida yozing va sekin asta deylik siz ham yana bitta alifbo sohibi bo'lgan bo'lasiz va ayni paytda deylik shu alibboda yozilgan katta deylik adabiyotdan foydalanib bilasiz. Buni hozircha deylik yechimi shu. Hozircha yechimi shu, chunki Afg'onistonda o'zbek tilida savod chiqaradigan, Afg'onistonda o'zbek tilida savod chiqaradigan o'quvchilar ayni paytda ular ingliz tili ham o'qiydi. Ingliz tili alibbosi hozirgi o'zbek lotin yozuvi bilan ayni alibbo. Shuning uchun qiynalmasdan deylik O'zbekistondagi adabiyotlarni shu alibboni o'rgangandan keyin o'qib foydalanish mumkin bo'ladi.